Вообще shakli yo'q edida. 25 yildan beri. Bunaqa складка si yo'q edi. И mana bunday na подводка chiza olasiz, na bir narsa qila olasiz. Assalomu alaykum hammaga. Men Surxondaryo viloyati Denov tumanidan Sardor Jo'rayevni oldiga kelgandim. Qovoqlarimda umuman mana bunday shakli yo'q edi. Bunaqa складка si yo'q edi. O'shani oldirgani keldim. Instagramdan ko'rib qolib, bir oy ham bo'lgani yo'q. Kelib oldirib, ishlari zo'r, qo'llari yengil. Уже mana natijasi ko'rib o'zingiz xursand bo'lasiz. Oynada до, после ni ko'rasiz. Вообще gap yo'q, ishlari zo'r. Вообще shakli yo'q edida. 25 yildan beri. 25 yil deganda endi keldimda. Yo, ochilgan, aytyapman-ku, до, после ni ko'rsatdilar. Вообще супер. Yaxshi, bir ukol qilguncha sal og'riydi. Undan keyin hech nimani bilmaysiz. Уже 1 soat, 1,5 soatda chiqasiz operatsiyadan. O'zingizdagi o'zgarishni ko'rib ham, nima deydi, yashash oningiz oshib ketadi-da. Eng yaxshi tanlov Sardor Jo'rayev. Вообще супер. Kelinglar.